Malikko kiyimda jang qiladi. Всеволод Шумков esa yaqinda o'tkazilgan Rossiya chempionatida g'olib bo'lish bilan birgalikda turnirning eng yaxshi bokschisi deb topilgan edi. Xavfli bokschi oldinga tashlandi. Abdumalik 2 marta qarshi zarba berdi. Ochkosini oldi. Seriyalar bilan kirib boryapti Шумков. Xalakov xotirjam. Umuman bu seriyalarga e'tibor bermayotgandek, u ham o'z o'yinini boshladi. Kutib olish taktikasi. Endi bu yerda Шумковga qarshi boshqa taktika qo'llab bo'lmaydi ham. Tinmasdan oldinga qarab boryapti. Bu yerda yaxshi footwork kerak, oyoq bilan ishlash kerak. Shu ishni qilyapti Xalakov. Afsuski o'tkazib yuboryapti hozir zarbani. Tanani ham faolroq harakatga keltirish kerak Xalak. Yaxshi mana bu. Aynan shu narsa kerak. Yaxshi yana chap qo'lda zo'r. Mana endi ritmni sekin-sekin his etib olyapti Abdumalik. Yaxshi. Шумковни imkon qadar mana shu seriyalari havoga ketishini ta'minlash kerak, energiyasini sug'urib olish kerak. Qarshisida turib qolish kerak emas. Seriya qachon xavfli? Qachonki harakatsiz mo'ljalga yo'naltirilsa. Mana xuddi shu narsa, Xalakovdan kerak faqat shunchaki bo'sh yugurish emas, zarbalar bilan. Xalakov chapning o'zida ishlab tashladi hozir. Tub oldi chap qo'lda Xalakov. Har holda Шумковni sal tinchlantirdi. Oldinga borishdan oldin Шумков pauzalar ushlayapti. Seriyasini o'qiy olyapti bokschimiz. To'ppa to'g'ri. Xalakov biladi o'yin qilishni kerak joyida. Reaksiya va tezligi bunga imkon beradi. Bu yerda turib qoldi Xalakov. Yaxshi. Abdumalik. Endi buni ko'rgan bo'lish kerak hakamlar, aniq zarbalar Xalakovda ko'proq bo'lgani. Umumiy zarbalar emas, aynan aniq joyiga va salmoqli berilgan zarba. To'rt-bir Xalakov ko'rishdi turnirlarda g'olib chiqib, Xalakov Osiyo chempionati, Jahon chempionati, yoshlar olimpiadasi. Endi kattalar o'rtasida ham shu natijalarni qayd etishdi. Bo'ldi, katta yo'lga qadam tashlab bo'ldi Abdumalik. Zo'r. Endi o'ng qo'l kerak. Hozircha faqat chap bilan hal qilib qo'yapti Xalakov. Stoykani almashtiryapti, oldi qo'lni almashtiryapti, chalg'itayapti raqibini. Texnika super. Referi ham nasibasini oldi. Oyoq tagida o'ralashib qolgan edi. Davom etsa bo'ladi. Yaxshi, yaqin masofada ham kutib oldi Abdumalik. Tanani chayqaltiyapti. Mana shu narsa kerak. Zo'r. O'zi ham maza qilib ishlayapti Xalakov. Boshida o'sha ritmni ushlab olguncha, sal o'rganib olguncha qiyinchilikka duch keldi, u yog'iga ushlab oldi.
kamida bronza degani yarim final, lekin bronzani emas oltinni mo'ljal qilyapti Abdumalik. Mush kilogram toifada. Yaxshi. Yaxshi. Birinchi bo'lib zarba berdi. Signal berib qo'ydi Sevolovga. Zo'r. Pastdan egilib kelayotgan raqibini zarbada ushladi. Гол тынмайапты Халаковта. Узи ҳам чақириб олияпти Абдумалик яқин масофага ko'rayotgan. Опа. Сал, хушёр Абдумалик. Яхши. Зор. Mind games mı? Mind games. Oyun mu? Oyun. Yaxshi round. Lekin hali ishi oxiriga yetgani yo'q. Beshu nol bu raundda ustunligini oshirib qo'ydi. Abdumalik raqibining bosimidan sarosimaga tushayotgani yo'q. Ketdi. 3 daqiqa. Yana bosim, yana seriya. Bu safar klinch olib qaradi, chiqib ketyapti Xallakov. Kutib oldi. Kutib oldi-yu, orasida bitta zarbani qabul ham qilib oldi. Bu hushyorlikka chaqirish kerak Abdumalikni. Harakat, yaxshi. Joyi kelganda zarba, zo'r. Yaxshi, kutib oldi. Pozitsiyani o'zgartirdi. Burchaklarni ishga solyapti. Ringni kichik masofasini o'z foydasiga ishlatyapti. Ochiq boksmi? Uni ham amalga oshirishi mumkin. Chunkovdan o'zi talab ham qilishyapti, doim bosim qilishni. Energiyasi ketdi ancha Chunkov seriyalarga. Bu biz uchun yaxshi. Havoga ketgan seriyalar energiyani sarflashiga xizmat qildi. Endi Abdumalik xohlagan pozitsiyasidan raqibiga pushkalarni yo'naltiryapti. Zo'r. Seriyalar bartaraf etildi. Javob zarbalari yo'llandi. Masofa uzoqlashtirildi. Tana harakatida himoyalandi. O'yin qildi, bosim ruhiy jihatdan hammasini joy-joyiga chiroyli qilib taxlab qo'ydi Abdumalik Xallakov. Faqat bir daqiqa chidab bersa bo'ldi. Yani burchakda turib qoldi Abdumalik. Ketdi. Yana qarshi zarba. Counter punchlar ishlayapti. Hozir markazdan turib o'zi ikkita og'ir zarba yo'llab qo'ydi. Oldini olib qo'ydi. Sevolovning oxirgi sekundlardagi bosim qilmasligini. Oxirgi sekundlar. Jablar to'qnashuvi. Ochiq zarbalar. Yakunni ham chiroyli qilmoqchi Xallakov. Zo'r. Zo'r Abdumalik qoyil.
Чиройли бокс. Ajoyib. Rahim uddalaydi. Uchala raund, xuddi shunday. Blue Abdumalik Xalakov omad tiladi raqibiga. Zo'r, ajoyib. Ishonchli g'alaba. O'z intervyusi